125 000 joy, bir yuz dollarlik kvartirani hozir men sizlarga video obzorini qilib beraman kiravurishdan boshlab joylashgan joyi mirzo ulug'bek tumani qorasu 1 orientir dunyo restoranini shundoq yonidagi nовоryka joylashgan bu yerda yoqda kiravurish vxodnoy eshigimiz eshigimizdan kirishimiz bilan o'ng tarafimizda mana mana shunaqa yumshoq mebel qilingan va chap tarafimizda bo'lsa с shkafimiz qoldirilgan keyin kirganimizda o'ng qo'limizda sanuzil, chap qo'limizda bo'lsa yotoqxonamiz joylashgan kirib kelishimiz bilan chap qo'l chiroyli mana mana shunaqa oynali burchagimiz qilingan o'ng qo'limizda bo'lsa mana mana shunaqa chiroyli декоративный qilingan bu yerda o'zini dam o'rnatilgan va kirib kelishimiz bilan shundoq to'g'rimizda oshxona bilan zal studiya bo'lmaydi bo'lmaydi dedinglar mana bo'ldi застройщикlarga aytyapmiz oshxonani mana mana shunaqa стеклянный раздвижной eshik bilan yopishyapti bu yerda bemalol ovqat tayyorlayotgan paytinglar shundoq yopib qo'yib ovqatni tayyorlayveasizlar shundoq chap qo'limizda bu yerda stol stul zonamiz keyin bu yon tarafimizda bo'lsa o'zini divanniy burchaklari qilingan albatta qilingan mehnatda qilingan remontni baholab ketishni unutmanglar birdan o'ngacha bu yon tarafda teleвизorniy burchagimizni ko'rayotganinglardek tagini o'zini pодстав qilingan oltmish beshtalik televizorlarimizgacha ilingan keyingi xonamiz bu yerda oshxonamiz oshxonamizda hamma texnikalarimiz qo'yilgan bu yon tarafda xolodilnik микроволнoвый pech pech kir yuvish mashinasi va bu buyoq tarafda ko'rayotganinglardek ovqat tayyorlashimiz uchun hamma sharoitlarimiz qilingan keyin bu o'rtada balkonimiz joylashgan balkonimizdan bu o'rtada dvorimizni ko'rinishi dvorimizdan bo'lsa chap tarafda shaharni ko'rinishi 9 qavatda joylashgan bu kvartiramiz e, ya'ni 11 qavatli domni 9 qavatida bu navostroykamizni o'zi 1 qavatdan 4 qavatgacha boshlab hamma joyi noturar beshinchi qavatdan keyin bo'lsa kvartiralarimiz boshlanadi kirib kelishimiz bilan shundoq chap qo'limizda bu yerda bitta yotoqxonamiz joylashgan yotoqxonamizni ko'ryapsizlar mana mebellari qo'yilgan mana mana bu devorimizni rangi devorimizni rangiga moslab mebelimizni ham ko'rayotganinglardek shunaqa rang berilgan pооcnы mebellarimizni qilingan bu xonamizda ham o'zini televizorlari ilingan keyin kirib kelishimiz bilan shundoq o'ng qo'limizda bo'lsa obshiy sanuзелmiz joylashgan ko'rvotganinglardek mana a shunaqa katta obshiy sanuзелmiz o'zini vannasi bilan qilingan juda chiroyli albatta hammamizga nasib qilsin albatta hamma yaxshi niyat qilganlarga nasib qilsin ellik yetti kvadratli kvartiramiz to'qqizinchi qavatda joylashgan mirzo ulug'bek tumani qora qorasuv birda joylashgan bu kvartiramiz новостройka narxini aytib o'tdik shu yerda telefon nomerlarni yozib qoldiramiz yana qo'ng'iroq qilib bemalol to'liq ma'lumot ol